Hacı Bey, selamun aleyküm. Aleyküm. Bir apamız hat yazıptı, köpçülü yazıptı, balalarda köp yüteliş, kök yütel oldu dedi balası. Üç aylık balam kök yütel oldu. Köp yütelişte dağları, yüteliş, kışta köpeğe dayanırsa. Şunge bir ortaça üç şaraydı da, şunlarda bir malumat verirsiniz. Bu kök yütel, şunge inerse ki insanda şabedelenip, vaqtida davolanmagandan kelib chiqadigan kasallik bo'ladi. Endi shunda bemor hamma vaqt yutkaradi, tushkiradi, askiradi. Ana shunda unaqa alomatlar bilan bu kasallik ro'yobga chiqadi. Endi shunday bo'lgan paytda bu bolani darrov darmonlarda harakatini qilib oldini olmasa bu kasallik odamda quvvatini olib odamda kam quvvat qilib qo'yadi. Keyin kelajakda ham sal narsaga kasallik qo'yilgan bo'lib qoladi. Shuning uchun buni oldini olish uchun o'sha bemorni doim domon lichenia tuzalgungacha beparvo qaramasligimiz kerak. Bunga beriladigan narsalar birinchi darajada qo'y yog'i, qo'y go'shti eng yaxshi dorilardan biri hisoblanadi. Kaloriyalik ovqatlar berishimiz kerak. İkincidan, qo'yda yog'ini piyozda qilib turib, bolani kechqurun yotishida hamma joyiga sulkash kerak. Piyozda qilib, shunda qanday qilib qiladi. Masalan, bitta qizil piyozni olamiz. 2-3 donagina chesnokni to'g'raymiz. Yarim kilo qo'y yog'ini olib turib, jizzasini eritib, qo'chqor yog'i bo'lsin. Iloji bo'lsa, o'sha qo'chqor yog'ini ham qarab turib, bilib turib, qora qo'chqor bo'lsa, undan ham zo'r bo'ladi. Qizillarga qaraganda, qora qo'chqorda yog'i kaloriyasi kuchli bo'ladi. Nimaga desiz, optovni o'ziga yaxshi oladi, yaxshi singadi optov. Shuning uchun o'sha qora qo'chqorda yog'i nihoyatda kuchliroq bo'ladi. O'sha qora qo'chqorda yog'dan 1 kg, yarim kilomi olib turib, masalan, yarim kilosini olib tayyorlash usuli shunday bo'ladi. 2ta 3ta chisnoyda parrasini nimaga metrobkadan chiqaradi. Chiqarib turib, bitta qizil piyozni yaxshi qilib to'g'raydi. Sho'rvaga to'g'raganda aql. Yoqqa tashaladi. Qo'yda yog'ini jizzasini olgandan keyin tashaladi. Tashab turib, haligi qo'yda yog'ini tashagandan keyin jizzani olib tashagandan keyin nima qilamiz? Haligi nima piyoz qizarib qoraga o'taydigan mo'jalda olinadi. Kapkilda. Bunday olib yog'i silqigandan keyin faqat tashab qo'yadi. Ana shu yog'da kechasi yotayotganda bolani hamma joyiga sulkash kerak. Ana shunda xudo xolasa yaxshi tomonga o'tadi. Undan keyin o'sha bola yo'taladi to'xtovsiz. U bolaga nima qilishimiz kerak? To'xtovsiz olma choy berishimiz kerak. Kechqurun bitta olmani soviga o'xshatib qirqiladi. Ustiga bir piyola qaynagan suvni quyib qo'yamiz. Haliga olma choyda et damlandan kechgacha har soatda 2 qoshiq ichib ketaversin. Ana u bolani yo'talib quruqdan bo'layotgan yo'taldi. O'sha bolani tomog'ini qichishtirishini qoldiradi. O'sha yo'talda barham topib, bola tez kunda yuqori holatda o'zini sog'lig'iga qaytadi. Buni beparvo qiladigan bo'lsak, yomon oqibatlarga olib keladi. O'pkani ishdan chiqarib qo'yadi. Shuning uchun o'sha o'pkasiga ham bolani etdamdan yotishida eng kuchli etdamdan turib nonushtada bir piyola sutni qaynatiladi. Yog'i olinmagan sutda qaynatib turib, o'shanga bitta choy qoshiqda yengil sariq yog'da soladi. Bir qoshiq asalda soladi, yengil choy qoshiqda. Ikkovini aralashtirib turib, har kuni ertamdan nonushtada ichsa, shu dardga yaxshi shifo topadi. Ana shunday qilib, bunisi. Ikkinchisi, yana bitta ajoyib dori bor. Juda endi bu bir xil odamlarga qimmatga o'xshab ketadi, lekin samarasi nihoyatda uloroq. Turibdi qirg'ishda o'tkazmaydi. O'rtasini qo'ysin. O'ra qilib turibdi.
Oşanga asalda toldurup koysun. Toldurup koyup durup bitta pechkaga sal iliqi tegadigan joyga bitta kasaga qo'yib turib, yiqilmaydigan qilib tirab qo'yib qo'yiladi. Haligi nima etdamdan tursa-ki, sharbati oqib to'lib qopdi-da, qarang endi. Haligi nimadan har soqotda bittadan choy qoshiqda ichib tursin. Ana uni qarang. Ana bu doriga teng keladi qoni hech qayerda yo'q. Bu dori yo'taldi oladi, balg'amni oladi, o'pkani tozalaydi. İştahını açadı, avukatlarda yakışı hazım kıladı. Ana bu şu bilen, bola selkündü içi de olmalıydı. Ana şunun için, şu dakika oddi oddi mülacalardan faydalansak buladı bu keselge. Rahmet, rahmet hacı bu. Şu körüp durgenlerde şu, dertlige şifa verirsen dua koyarsın. Yok yok, min. Şu bizde körüp, şu dertlerge şifa topganlarda barchalarini nima maqsadlari bo'lsa maqsadlarini Alloh o'zi bersin, dardlariga shifo ato qilsin. Alloh akbar.